Sergili tumani bobur mahallasida 525 yuz sotixli hovlimiz binomiz 250 kvadrat Mashina bozori dehqon bozori shundoq ro'parasidagi mahalla o'zi bobur mahalla Sergilidagi eng eлlitныy mahallalardan bittasi hisoblanadi bir qavatli hovli oldi tarafida ko'rayotganingizdek, mana mana shunaqa chiroyli yashil maydon qo'yilgan mahallamizni bo'lsa bu yon tarafidan ko'rinishi va bu yon tarafidan ko'rinishi to'liq ko'rayotganingizdek 100% asfalt qilingan xonadonimizni tashqari tarafidan ko'rinishi endi hozir ichkarisini ko'rsatib o'taman qani bismillahirrohmanirrohim. kirib keldik shunda o'rtada ko'rayotganingizdek ko'rayotganinlazdek 2-3 ta mashina bemalol sig'adi aylanasiga побразный bo'lib binolarimiz tushgan mana ko'rib ko'rayotganinglardek asosiy chap qo'limizda bino bir qavatli bino yon tarafida va etak qismida ham bir qavatli bino aylanasiga побразный bo'lib tushgan o'rtada chiroyli yashil maydonimiz qilingan yozda o'tiradigan joyimiz navesli va bu yon tarafimizda ham ko'rib ko'rayotganinglardek chiroyli mana shunaqa yashil maydonimiz qilingan uylarimizni ichlari remontlari yangi полностью yangi qilingan даже отопительный sistemalarigacha hamma elektronikalarigacha to'liq yangi qilingan тупый пол qilingan xullas bir boshidan boshlab man sizlarga pлanirovкаmizni ko'rsatib tanishtirib o'taman asosiy binoyimizga kirdik hol joylashgan bitta katta ko'rayotganinglardek bu yerda диванный zona bemalol qilib qo'ysanglar bo'ladi keyin xonadonimizga kirdik o'ng qo'limizda bo'lsa bu малый залm joylashgan endi xonadonni egalari akamlarni aytishlari bo'yicha buer deyaptilar малый zal erkaklar ayollar alohida alohida mehmon kutaman deganlarga qulay deyaptilar endi kimga qanaqa agar sizga bitta zal yetarli bo'lsa bu yerda bitta bemalol yotoqxona qilib ham foydalansangiz bo'ladi xonadonimizga shundoq kirib keldik to'g'rimizda bo'lsa mana asosiy katta zalimiz joylashgan divanni zona qilingan bu yoq tarafimizda bo'lsa stol stul zona qilish uchun sharoitimizda qo'yilgan bu yerda o'zi xontaxtalar qo'yilgan oynalarimiz shundoq ko'cha tarafga qaragan etak qismimizdagi binoyimizga keladigan bo'lsak bu yerda asosiysi ham joylashgan desak bo'ladi u gostevoy bo'ldida u oldi tarafdagi mehmonlar kelishdi kirishdi mehmondorchilik bo'ldi и сразу chiqib ketishdi bu yerda işte. bo'lsa mana oshxonamiz joylashgan ko'rib ko'rayotganiglardek hamma o'zini kкухнiy garitor mebellar qo'yilgan bemalol ovqat tayyorlab shundoq yonida ovqatlanib o'tirsa bo'ladigan sharoitlari qilingan keyin mana mana shu joyimiz ko'rayotganinglardek chiroyli akfadan yopilgan ya'ni e, bu yerdan bemalol oshxonadan uy ichiga o'tib yurish uchun qulay qilingan keyin bu yoqda asosiy e, binomizdagi birinchi spalyamiz birinchi sпаlня bitta katta спалняmiz joylashgan ko'rayotganinlardek keyin shundoq xonadonimizga kirdik o'ng qo'limizda bo'lsa ikkinchi spalняmiz joylashgan buyoq tarafimizda ikkinchi sпalняmiz va shundoq ro'parasida bo'lsa uchinchi sпalna bolalar uchun mo'ljallangan спальняmiz joylashgan va e, o'rtada mana shu sпалняlarimiz uchun общий o'zini санузел vannasi bilan joylashgan o'rtada tashqari tarafimiz uchun sanuzilimiz joylashgan bu vannamiz va shundoq yonida bo'lsa санuзелm раздельный qilingan endi tashqari taraf gosтевой va bu buyoq tarafimizda bo'lsa bitta kichkinagina xonamiz joylashgan ya'ni kabinet uchun mo'ljallangan xonamiz va shundoq bu burchak tarafimizda bo'lsa uyimizni yurak qismi ya'ni mana shu ikki yuz ellik kvadratli binomizni isitish tizimi joylashgan xonamiz bu xonadonimiz sotilyapti biza reklama qilib berdik joyi egalarini telefon raqamlari bo'lsa videoni оpиsaнияsida